Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bavosil, bod kasalligi, o'tirg'ich nervining shamollashi, ishiyas haqida so'z yuritdik. Gemoroy, revmatizm va ishiyas. Bugungi mavzuyimiz kuydirib davolash. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tomirlarni kesish, uni kuydirish borasida bergan ko'rsatmalarini o'rganamiz inshaalloh. Muallif birdaniga savol qo'ymoqdalar. Kuydirish amaliyotini insonlarga bajarish lozimmi? Insonlar mana shu kuydirishni qo'llashi mumkinmi degan savolni qo'yganlar. Va bu savolga ikki xil javob bor. Har biri o'zining o'rniga ega dedi. Bir hadisda Jobir radhiyallohu anhu dan keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar senda davolash usuliga bir tanlov bo'lsa, tanlash lozim bo'lsa, aynan sen hijomani tanlaysanmi, ya'ni qon oldirishni yoki olov bilan kuydirishni tanlaysanmi? Tanlaysanmi deb sizdan so'ralsa, shaxsan men kuydirishni tanlamagan bo'lardim. Menda kuydirishga xohish yo'q dedilar. Ushbu hadis Imom Buxoriy va Muslimlardan kelgan. Ushbu mana hadisda ko'ryapmizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar tanlash huquqi berilsa, imkoniyati berilsa, hijomani tanlagan bo'lardilar kuydirib davolaganga qaraganda. Kuydirish davolashni xush ko'rmasliklarini bildirmoqdalar. Boshqa bir hadisda Ibn Abbosdan keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar davolash oxir oqibat hijoma qilishga bog'liq bo'lsa yoki asal ichishga yo bo'lmasam olov bilan kuydirishga taqozo qilib qolsa, men albatta kuydirishni man etgan bo'lardim. Men man etaman dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ushbu hadis ham Imom Buxoriy rahimahullohdan kelgan. Mana bu hadisga qarasak, Rasululloh alayhissalom qaytarmoqdalar. Ya'ni agar shunaqa tanlov imkoniyati bo'lsa, kuydirishni tanlamayman. Ya'ni kuydirishdan man etaman deyaptilar. Endi o'z o'rnida tushunishimiz lozimki, agar kuydirishdan boshqa chora qolmasa, unda demak bu zot qaytarmagan bo'lardilar. Boshqa usullar bor ekan, demak o'sha boshqa usullarini avvalo qo'llash lozim bo'ladi. Ya'ni hijoma qildirish, asal bilan davolash avlo bo'ladi birinchi o'rinda. Kuydirish esa arablarda aytganimizdek eng oxirgi chora hisoblanadi. Bu haqida yana oldinroq darslarda aytgan edik, esingizda bo'lsa, ya'ni kuydirib davolash borasida bir necha bor so'z yuritgan edik. Mana bu yerda mana shu mavzu kengroq yoritilmoqda. Imom Buxoriyning o'zlarining hadislar kitobida aynan punktsiya qilish, ya'ni fast qondan qon olish tomirdan va kuydirish masalasida quyidagi ma'lumot kelgan deydi. Abu Abdulloh al-Marvaziy, bir de Marvaziy deb yozilgan ekan, balki Marvaziy bo'lish kerakdir. Aytadilarki, biz oldinroq aytgan edikki, dimlanish kasalliklarida ko'proq qon, safro, balg'am yoki savdo dimlanish holatlarida mana shu qon bilan bog'liq bo'lgan davolanish qon chiqarish bilan bo'ladi. Boshqa xiltlarning dimlanishi kasalliklarida ma'lum bir dorilarni qo'llash bo'ladi. Aytaylik, o'sha safroni chiqarib tashlash yo bo'lmasam savdo, balg'amni chiqarib tashlashda ma'lum bir substansiyaga ega bo'lgan narsalarni chiqarish ma'lum bir dorilar vositasida amalga oshiriladi. Demak, kasallikda bir xilt to'planishi, ko'payib ketishi ro'y bersa, uni
ma'lum bir dorivor vositalar bilan chiqarish lozim bo'ladi. Dori vositalari bilan qolgan uchtasini qon esa qon chiqarish yo'li bilan chiqariladi. Mana shunga izoh keltirmoqdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijomani qon demak qon chiqarishni kuydirishdan ko'ra afzal ko'rardilar. Bundagi maqsadlari keyinroq qon oldirish va mana shu hijoma tilib qon olishdan keyin flebotomiya, ya'ni qon tomirini, vena tomirini kesib undan qon chiqarishga demak tayyorgarlik ko'rardilar, mana shuni afzal ko'rardilar. Shuningdek, u zot barakot asalli qiyomlarni turli boshqa surgi dorilar bilan birgalikda qo'llashni afzal ko'rardilar. Mana ko'rib turibmizki, Rasululloh alayhi salom hijomani va asal bilan davolashni birinchi o'ringa qo'yganlar, afzal ko'rganlar. Faqat ba'zi holatlarda qachonki yuqorida aytilgan usullar samarasiz bo'lsa, bu usullar foyda bermasa, tabib shu holatda kuydirishni qo'llashi mumkin deydi muallif. Mana aytganimizdek, eng oxirgi chora bo'ladi. Buni shunday holatlarda qo'llash lozimki, qachonki insonda tanasi kuchli dori vositalariga ham qarshilik ko'rsatsa, bular biror bir natija bermasa, mana shu holatda qo'llanadi dedi muallif Imom Suyuti rahimahulloh. Navbatdagi hadisga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oddiy kasalliklarda demak davoni asosiy davo yozib berardilar, aytardilar. Qachonki aytardilarki, dar haqiqat isitmaning kuchi olovning issig'ining kuchiga qarabdir. Ya'ni shuning darajasida, shuning oqibatida. Shuning uchun uni suv bilan sovitingizlar. Ushbu hadislarida yana ishora turibdiki, sababga qarab ish ko'rish kerak. Isitma darajasi olovning issiqligi sababidan va uni suv bilan sovitingizlar. Biz o'tgan darslarda aynan isitmaning azariy turi, ya'ni quyosh urush, issiq urush tufayli o'sha issiq o'lkalarda yuz beradigan isitmani suv bilan sovutib davolash, suvga tushish, ustidan suv quyish haqida gapirgan edik. Har qanday isitmani emas albatta. Bu yerda Rasululloh alayhis solom shunga ishora qilmoqdalar. Bu yerdagi so'zlar, bir necha qatordagi so'zlar biz ko'rib chiqqan edik. Alloh vallohu alam dedilar muallif. Yana ko'rib chiqamiz dedi. Allohu alam. Yana buni yana muhokama qilamiz inshaalloh. Navbatdagi hadis Jobir radhiyallohu anhu tomonidan keltirilgan. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan keltirilgan hadisda shunday deyiladiki, Sa'd ibn Muoz konyuktivit bilan kasallangan edi. Bu qichima tufayli kelib chiqqan edi dedi. Konyuktivit bu o'sha ko'zning shilliq qavatini, ko'zning shilliq qavatining shamollashi, mana shunda ko'z qizaradi, shilliq qavati. U bir allergik reaksiya tufayli bo'lishi mumkin, infeksiya, bir virusli bo'lsin, bakterial bo'lsin, bir infeksiya orqali kelib chiqadi. Bu yerda aynan qichima tufayli kelib chiqqan konyuktivitda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning qo'lidan qon chiqardi dedi. Demak bir nayza vositasida qon chiqardilar. Shamollash yana davom etdi, qaytaladi. Ikkinchi martasida u zot yana qon chiqardilar, ko'proq qon chiqardilar dedi. Ushbu hadis Imom Muslimdan kelgan. Bu yerda izoh uchun aytish kerakki, aynan konyuktivit deb keltirilgan ekan, ammo bu hadisni aynan shu holatda oldin uchratmagan ekanman. Lekin sahih Muslimda
Biraz başkaçarak lafzda kelgani bor. Unda Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhudan keltirilgan hadis rivoyatida Rasululloh aleyhisselam Ubay ibn Kab radiyallahu anhuning oldiga uning tomirini kesib, jarohatini kuydirib qo'yish uchun bir tabibni yubordilar. Sad ibn Muaz radiyallahu anhu bilagidan yaralanganida Rasululloh aleyhisselam uning ham tomirini kuydirib, qonni to'xtatdilar. So'ng bilagi shishib ketdi. Payg'ambarimiz ikkinchi marta uning bilagidan tomirni kuydirib, qonni to'xtatdilar deyilgan. Boshqa bir hadisda shunday deyilgan, Rasululloh Sa'd ibn Muoz radhiyallohu anhu ning bilagidagi tomirni kamon o'qining tig'i bilan kuydirib qo'ydilar. Ya'ni bu yerda aynan o'sha bilakdagi tomirni kuydirdilar va o'sha biz o'qigan hadisga mos kelmoqda. So'ng u zot ni Sa'd ibn Muoz radhiyallohu anhu yoki boshqa sahobiy kuydirib qonlarini to'xtatib qo'ydi. Demek bir yerda birozgina noaniqlik paydo bo'ldi. Ya'ni yoki boshqa sahobiy ikkinchi martasida demek boshqa kishi ham bo'lishi mumkinligi aytilmoqda. Boshqa bir rivoyatda sahobalardan bir kishi bilagiga kamon o'qining tig'i tegib yaralanganda Rasululloh uni kuydirishga buyurdilar deydilar. Mana shunaqa deyilgan. Mana ko'rib turibmizki, jarohat joyini kuydirish mana shunday amalga oshirilgan ko'rsatmaga binoan. Davomida keyingi qismida muallif aytadi, Amran ibn al-Hasbayni aytdilar hadisda, unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kuydirishdan qaytardilar va aytardilarki, bizni kasallik qamradi. Bizga kasalliklar, kasallik yetdi. Va biz olov bilan kuydirdik, bu bizga foyda bermadi. Bizga demek nasib qilmadi, bu kuydirish bizga foyda bermadi dedi. Ushbu hadis Abu Dovud an-Nasai ibn Mojalardan kelgan dedi. Demek yana buni boshqa manbalarda ko'ramiz. Boshqa bir manbada Jami'at Tirmiziy asarida Imron ibn Husayn radhiyallohu anhudan naql qilingan hadis rivoyatida Rasululloh kuydirishdan qaytardilar, biz musibatga yo'liqdik va jarohatlarimizni kuydirdik, lekin najot topmadik va foyda ko'rmadik deyilgan. Bu mana shunga eng yaqin bo'lgan hadis va bu yerda demak biroz boshqacha lafzda kelganligini ko'rmoqdamiz. Hattoki hadis roviysi ham biroz rus tilida boshqacha kelganini ko'rmoqdamiz. Vallohu alam, agar o'sha hadis bo'lsa. Ibn Abbos aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 70 ming kishi demak sifatlari ta'riflanadi. Ular demak dam soldirmaydiganlar, jarohatlarini kuydirmaydilar, shunlanmaydilar va Robbilariga tavakkal qiladilar deydi. Mana shu yerda demak ushbu hadis Imom Buxoriy va Muslimda kelgan. Sahih Muslimda ham jannatga hisob kitobsiz kiradigan 70 ming kishining sifatlari mana shunday ta'riflangan. Mana buni oldinroq ham oldingi darslarda o'qigan edik. Bu yerda endi bu bir gunoh emas, bu mu'min musulmonlar haqida so'z yuritilmoqda. Ular faqat o'sha hisob kitobsiz, hisobsiz kiradiganlar toifasiga kirmay qolishi haqida so'z yuritilmoqda. Jannatga inshaalloh bu mu'min musulmonlar kiradi. Mana shu yerda 70 mingga hisob kitobsiz kiradiki, ular mana shu narsalarni qo'llamaganlar, aynan jarohatni kuydirmaganlar. Nima uchun degan savol tug'iladi. Bu yerda o'zining birozgina bahsi va mulohazasi mavjud. Demak, buni izohi shundayki, ulamolar aytishadi, o'sha vaqtlarda hadisda o'sha kuydirishdan taqiqlash ma'nosi shunday ediki, shifo talabidagi kuydirish mavjud. Mana shunda ba'zi odamlar agar bemorning jarohati kuydirilmasa halok bo'ladi degan aqidada bo'lishgan. Rasululloh alayhisalom aynan shu niyat sababli kuydirishni man qilganlar. Mana shu odamlar shu kuydirish bu kuydirishning o'zi shifo bo'ladi degan aqidada bo'lishi. Mana shu jihatidan
bir tarafdan. Yana ikinci mülohaza, buning bir azobli ko'rinishi, og'ir bo'lishi, ya'ni yengil narsani avvalo qilish ma'nosida. Bu meni ham shaxsiy mulohazam. Bu yerda yana aqidani to'g'rilash va davoni eng oson sodda yo'ldan boshlash. Azobni, azorni ko'p bermaslik. Bu kuydirish hatto olov, jahannamni olovidan bir eslatma ham ibrat sifatida biz buni inobatga olsak, biz imkon qadar bemorga oson yengil yo'lini qilishimiz kerak va aqidada Alloh taolo shifo beradi deymiz. Va shunday holatlar bo'ladiki, zarurat holatida kuydirish lozim bo'ladi. Ba'zi holatlarda kuydirish jarohatni, ya'ni bu juda xavfli ham bo'lishi mumkin. Bemorni o'lim darajasiga olib borishi mumkin. O'sha xavflilikni ham inobatga olish kerak bo'ladi. Endi hozirgi zamonaviy usullar, termokoagulyatorlar yoki koagulyatorlarni olsak, bunda ham bir qancha mulohazalar bor. Elektrokoagulyatorlarda operatsiya qilinadigan simlarning uchi odatda tok kelganidan so'ng to'qimalarning ichida kesish ro'y beriladi, balki u qizib turgan holatda bosish bo'lmaydi deyshadi. Ya'ni elektrokoagulyatorlarda elektr toki kelib, keyin kuydirish amaliyoti amalga oshadi. Bunda demak qizib turish, mana bunaqa olovli kuydirish yo'q deyshadi. Qolaversa hozirda narkoz hisobiga unaqangi bir azobni sezmaydi deyshadi. Shuning uchun ulamolar bunga ruxsat berishgan deyshadi. Termokoagulyator deganda issiqlik qizib turgan sim orqali mana biz xatnalarda ham ushbu termokoagulyatordan foydalanamiz. Bunda ba'zi ulamolar aytishadiki, bu qizib turgan cho'qdek gap va buni ba'zilar nojoiz deyishgan. Ba'zilar esa yo'q, bu yerda hadisning mohiyatiga qaraymiz, zarurat yuzasidan qo'llashimiz mumkin yoki anesteziya amalga oshirilsa, bemor buni his qilmasa, unda ham joiz bo'ladi. Demak, usullarni afzalligini tanlaymiz. Eng bola uchun yoki o'sha bemor uchun eng qulay afzal bo'lgan usulni qo'llaymiz deb ulamolar joiz tomonini aytishgan. Mana shunaqa fikr mulohazalar bu borada. Imom Suyuti rahmahulloh davomida lug'aviy ma'nolarga kirishmoqdalar. E'tibor beringizlar deydi. Yuqoridagi hadisda mihjam degan so'zni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam i harfi bilan, ya'ni kasra bilan mihjam deb keltirayotganlari, bu yerda o'sha hijomani qon chiqaruvchini professional bir mutaxassis tomonidan qilinishini bildiradi deydilar. Shuningdek, bu so'z odatda qon olinadigan idishga ham aytiladi. Mana bir bizda bonkachalar bor, mana shu idishga ham ushbu so'z qo'llanadi deydilar. Lada degan so'zdagi dalimu ajma va ayni muhmala degan so'zlarda dal dol harfi bu yerda va ayn harflari so'zlari bu yerda yengil kuydirishni bildiradi deydilar. Lug'aviy jihatdan bu yerda yengil kuydirish nazarda tutilgan deydilar. Bundan tashqari ahal venasi qon tomiri, bu bilakdagi eng o'rtada joylashgan, demak qon tomir hisoblanadi va u qon chiqarishda qo'llaniladi deydi. Mishqas yoki mishqasdagi kasra bunda birinchi, demak iborani boshi uzun, demak uchi o'tkir, nozik ingichka nayzaga aytiladi. O'sha Rasululloh alayhisalom o'sha nayza bilan kuydirdilar. Uchi o'tkir, ingichka nayza bilan, mishqas nayza deyilmoqda. Uchi keng bo'lgan o'tkir nayzalar esa al-ma'ila degan nom bilan mashhurdir deydilar. Hasama so'zi esa, demak hijoma qilib qon chiqarishga aytiladi. Va nihoyat, demak folbinlarga, dam soluvchilarga murojaat qilmaydiganlar degan iboradan shuni tushunamizki, bir inson
boshqa bir insonga turli xil sihr kalimalarini o'qishlikka murojaat qilmasligi deyilgan. Iboraki ular ishonmaydilar, demak yomon bir shumlanishlarga, ya'ni shumlanmaydiganlar degan ibora esa shunday kishilarga qaratilganki, ular mana shu bir belgi, shumlanish belgilariga e'tibor berishmaydi. Allohning Allohga bo'lgan iymoniga bu teskaridir. Qanday ham barakali Allohning bu dini, ya'ni iymon qanchalik ham yaxshidir dedi. Ya'ni shunchalik bir iymon mustahkam kishiki, u bir narsalardan shumlanmaydi, Allohga suyanadi demoqchi. Alloh alam. Mana shu yerda to'xtatsak ham bo'ladi. Bu yerda yana ushbu hadisdagi ba'zi demak kuydirishga doir va boshqa ma'lumotlar kelmoqda. Darsimiz cho'zilib ketmasligi uchun shu yerda qiziq joyida bo'lsa ham to'xtatamiz. Inshaalloh keyingi qismini keyingi darsda tahlil qilib, tarjima qilib, sharhlab o'tamiz. Alloh nasib aylasa. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.